Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz markazida futbol vaqti kanali. Qadrli futbol muxlislari, biz sizlarning takliflaringizga binoan videolar tayyorlashda davom etamiz. Bugungi videomiz ham aynan sizlarning takliflaringizga binoan tayyorlandi. Barchamizga ma'lumki, odatda darvozabonlar ajoyib seyflar namoyish qilib, o'z darvozalarini muqarrar goldan saqlab qolishadi. Lekin futbolda shunday holatlar bo'lganki, himoyachilar juda ham chiroyli seyflarni namoyish qilib, o'z darvozalarini muqarrar goldan saqlab qolishgan. Bunaqangi qahramonliklarni ko'rsatish ba'zida darvozabonlarga ham nasib qilmaydi. Shunaqangi qahramonliklar borki, shunaqangi ajoyib seyflarni ular namoyish qilganki, bularni ko'rib barchangiz hayratdan yoqa ushlashingiz tabiiy. Bugungi videoyimizda 15 ta mana shunday holat, ya'ni qahramonlik ko'rsatib o'z darvozasini muqarrar goldan saqlab qolgan himoyachilar haqida ma'lumot beramiz. Agar siz videoni ko'rishga tayyor bo'lsangiz, biz videoni boshlaymiz. Qadrli futbol muxlislari, o'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi bu Manchester United jamoasining eng iqtidorli futbolchilaridan biri bo'lgan Bruno Fernandes edi. Ko'pchilik futbol muxlislari bu futbolchining ismini to'g'ri topishgan, lekin aynan mana shu 5 ta ishtirokchimiz eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob berishgan. Agarda sizning ham kommentariyingiz bizning videoyimizdan joy olishini xohlasangiz, mana shu futbolchining kimligini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering va keyingi videoda aynan sizning kommentariyingiz joy olishi mumkin. Barchangizga ma'lumki, 2019-yilgi Angliya Super Kubogi doirasida Liverpool hamda Manchester City jamoalari to'qnash kelishgan va mana shu uchrashuv penaltilar seriyasiga borgan va penaltilar seriyasida g'olib bo'lgan Manchester City jamoasi Angliya Super Kubogini g'olibi bo'lgan. Mana shu uchrashuvning so'nggi daqiqalarida, ya'ni qo'shib berilgan daqiqalarda Muhammad Salah Liverpool jamoasiga ushbu kubokni olib berish ham mumkin edi, lekin Kyle Walker o'zining ajoyib qahramonligini namoyish qildi va muqarrar goldan o'z jamoasini saqlab qoldi va yakunda Manchester City jamoasi penaltilar seriyasida g'olib bo'lgan holda Angliya Super Kubogiga ega chiqdi. 14-o'rin Carlos Puyol. 2002-yilda Barcelona hamda Lokomotiv jamoalari to'qnash kelishadi va mana shu uchrashuvda Carlos Puyol ajoyib tarzda o'z jamoasini muqarrar goldan saqlab qolgan. Menimcha, Barcelona jamoasi tarixidagi eng kuchli himoyachi va eng buyuk futbolchilardan biri bu Carlos Puyol bo'lsa kerak. Ana endi men sizlarga bir savol bilan yuzlanmoqchiman. Shaxsan men ushbu futbolchini juda ham hurmat qilaman. Sizchi futbol muxlislari, siz ham Carlos Puyolni hurmat qilasizmi? Bu haqda kommentariyalarda o'z fikringizni yozib qoldiring. 13-o'rin Mats Hummels. 2014-yilda Hoffenheim hamda Borussia Dortmund jamoalari to'qnash kelishdi va mana shu uchrashuvda Mats Hummels ajoyib tarzda o'z jamoasi darvozasini muqarrar goldan saqlab qolgan. 12-o'rin James Miller. 2020-yilda Bournemouth hamda Liverpool jamoalari to'qnash kelishadi va mana shu uchrashuvda James Miller ajoyib tarzda o'z jamoasi darvozasini muqarrar goldan saqlab qoladi. Hech kimga sir emaski, James Miller ham hujumda, ham himoyada Liverpool jamoasiga juda ham ko'p yordam beradi. 11-o'rin Tim Rim. Ushbu futbolchini ko'pchilik futbol muxlislari yaxshi tanimasa kerak, lekin bu futbolchi AQSh terma jamoasi sharafini himoya qiladi va hozirda Fulham klubi a'zosi hisoblanadi. Lekin 2011-yilda bu futbolchi hali New York Red Bull jamoasi sharafini himoya qilib yurgan paytda ajoyib tarzda o'z jamoasi darvozasini daxlsizligini saqlab qolgan. Ko'ryapsizmi? Qariyb 20 metr masofadan yugurib kelgan holda jamoasini muqarrar goldan saqlab qolgan ajoyib himoyachi. 10-o'rin Berera. 2014-yilda Palmeiras hamda Ruzeira jamoalari to'qnash kelishadi. Mana shu uchrashuvda Berera ajoyib tarzda o'z jamoasi darvozasini muqarrar goldan saqlab qolgan. Ko'ryapsizmi, sal qolsa u o'z jamoasiga gol urib qo'yishi ham mumkin edi, lekin ajoyib tarzda harakat qildi va goldan saqlab qoldi. 9-o'rin Ben Min. 2018-yilda West Ham hamda Burnley jamoalari to'qnash kelishadi va Ben Min ajoyib tarzda o'z jamoasi darvozasini muqarrar goldan saqlab qoladi. Ko'rib turganingizdek, futbolchi xuddi darvozabonlardek harakat qildi va ajoyib tarzda o'z jamoasini goldan saqlab qoldi. 8-o'rin Nganga. 2014-yilda Shvetsiya chempionat doirasida Arao hamda Siruh jamoalari to'qnash kelishadi. Mana shu uchrashuvda ajoyib voqealar sodir bo'ladi. Jamoa penaltini amalga oshiradi va penaltini darvozabon ajoyib tarzda qaytaradi. Qaytgan to'pni hujumchilar yana golga aylantirishga harakat qilishadi, lekin Nganga bir emas, ikki marotaba ajoyib tarzda to'pga peshvoz chiqadi va jamoasini muqarrar goldan saqlab qoladi.
7-chi o'rin Kope Sarkade. Ushbu futbolchi Houston jamoasi sharafini himoya qilib yurgan paytlarda ajoyib tarzda jamoasini muqarrar goldan saqlab qolgan. Ko'rib turganingizdek, Beremas 2 marotaba to'pni qaytarib yubordi va jamoasini goldan saqlab qoldi. 6-chi o'rin David Luiz. To'g'ri, hozirda ushbu futbolchining ishlari unchalik ham yurishmayotgan bo'lishi mumkin, lekin o'z vaqtida David Luiz fantastik o'yin namoyish qilgan va Braziliya terma jamoasi hamda o'zi harakat qilayotgan klublariga ajoyib tarzda yordam bergan. 2013 yilda Konfederatsiyalar Kubogi doirasida Ispaniya hamda Braziliya terma jamoasi to'qnash kelishadi va Pedroning ajoyib bergan zarbasini David Luiz juda ham ajoyib tarzda qaytaradi va jamoasini goldan saqlab qoladi. 5-chi o'rin Mehe Lolton. 2013 yılda Aston Villa hamda Fulham jamoalari to'qnash kelishadi. Mana shu uchrashuvda Lolton juda ham ajoyib tarzda harakat qiladi va jamoasini muqarrar goldan saqlab qoladi. Ko'rib turganingizdek, himoyachi avvaliga to'pni o'tkazib yubordi va keyinchalik ajoyib tarzda harakat qildi va jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. 4-chi o'rin Toni Beltram. 2015 yılda ushbu futbolchi AQSh chempionatida mana shunday ajoyib save'ni namoyish qilgan va jamoasi darvozabon o'rniga xuddi darvozabondek harakat qilgan va bizning reytingimizda 4-chi o'rinni joy oldi. Nima bo'lganda ham Toni ajoyib tarzda o'z jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. 3-chi o'rin Matya Bern. Agar sen jamoangni goldan bir marotaba saqlab qolsang, bu yaxshi. Agar sen 2 marotaba birdaniga saqlab qolsang, bu shunchaki qahramonlik. Matya Bern 2015 yilda Ren hamda Bastia jamoalari to'qnash kelgan uchrashuvda o'z jamoasi daxlsizligini qisqa sekundlar ichida 2 marotaba saqlab qoldi va haqiqiy qahramonlik ko'rsatdi. 2-chi o'rin Tano Vanino. Do'stlar, Cristiano Ronaldo'ni qaychi usulida Juventus darvozasiga urgan ajoyib goli barchangizning yodingizda bo'lsa kerak. O'shanda Cristiano Ronaldo juda ham ajoyib harakat qilgandi va jamoasiga g'alabani keltirgandi. Bu yerda esa Valencia jamoasining himoyachisi Tano Vanino xuddi Cristiano Ronaldo'ga o'xshab harakat qildi va jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. Ko'ryapsizmi? Uning oyoqlari darvoza to'siniga tegay-tegay deb qoldi va juda ham baland sakragan holda qaychi usulida o'z jamoasi darvozasini daxlsizligini saqlab qoldi. 1-chi o'rin Yevgeniy Chernov. 2019 yılda Rostov hamda Lokomotiv jamoalari to'qnash kelishdi. Mana shu uchrashuvda Yevgeniy Chernov juda ham ajoyib harakat qildi va o'z jamoasini muqarrar goldan saqlab qoldi. Bu harakatni ko'rgan Yevropaning eng yirik nashrlari ushbu futbolchini ko'klarga ko'tarishdi va uning harakatlarini tahsinga sazovor harakatlar deb baholashdi. Haqiqatan ham Yevgeniy Chernov juda ham ajoyib va juda ham professional tarzda harakat qilgan va o'z darvozasi daxlsizligini saqlatib qolgan. Eslatib o'taman, ushbu uchrashuvda bizning hamyurtimiz Eldor Shomurodov ham harakat qilgan va ushbu uchrashuvda Rostov jamoasi g'alaba qozongan. Qadrli futbol muxlislari, yana bir qiziqarli mavzuga yakun yasaymiz. O'ylaymanki, tanlangan mavzu va video sizlarga manzur bo'ldi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosib bizni qo'llab-quvvatlashni va video haqidagi o'z fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.